Tezkor video. Surxondaryoda ayol direktor va hokim o'rtasida bo'lgan tortishuv ijtimoiy tarmoqlarni portlatdi. Aziz vatandoshlar, ushbu holat yuzasidan ayol direktor haq deganlar videorolik ostiga bir dona like tugmasini bosib o'z ovozini berishligi mumkin. Ayol nohaq deganlar kommentariya bo'limida o'z fikrini qoldirishi mumkin. Bugun tanganing ikkinchi tarafini ko'ramiz. Aziz vatandoshlar, bugungi videorolikda barchasini ko'rib, bilib, tushunib olishingiz mumkin. Xulosa chiqarishga shoshilmang. Videorolikni boshladik. Marhamat. Hey, 28 Sarasiyodan kim bor? Mana tilinglar bo'lsa gapiringlar, Surxondaryoda Sarasiyodan kim bor janjalda? Hokim nima uchun ayolga tashlanib, o'sha direktorni ishdan oldi? Nimaga sabab? Bilasiz, hozirgi paytda Rossiyada dollar kursi maksimal darajada ko'tarilib ketgan. Shu bois men sizlarga eng arzon kursda yaqinlaringizga dollar yuborishni tavsiya qilmoqchiman. Play Market va App Store'ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va ushbu ilova orqali O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Tojikistonga, Qozog'istonga arzon kursda pul yuboring. Ishoning, biz sizlarga eng yaxshisini tavsiya qilamiz. Ishonmayapsizmi? Sinab ko'ring. Albatta, rahmat aytasiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Xabaringiz bo'lsa, Surxondaryoda bo'lgan holat, maktab direktori va hokim o'rtasidagi bo'lgan tortishuv ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilarini e'tiborini tortdi va bu holat juda ko'p insonlarni bahslashiga sabab bo'ldi. Ya'ni kim haq, kim nohaq, hokim yoki ayol, mana shunday fikr mulohazalar bo'ldi. U ayol qamoqqa olish chorasi ko'rilgani va ularga xalq ta'limi vaziri Filolova telefon qilib hol ahvolini so'ragani haqida ham videoroliklar tarqaldi. Sizlarga yana bir videorolikni taqdim qilmoqchimiz. Hamkasbimiz bloger Otabek Jo'rayev holat yuzasidan barchasini ko'rsatib berdi. Ya'ni u inson bir yil oldin aynan mana shu maktabga tashrif buyurgan ekan. Holatni esa o'zi sizlarga tushuntirib beradi. Biz esa xolis jurnalistmiz. Jurnalistning vazifasi har ikki tomonni teng o'rganish. Marhamat, ikkinchi tomonni tomosha qiling. Sizlardan iltimos. Oldin haqiqatni bir tag yetinglarda, ana undan keyin bemalol bir gaplashinglar, bemalol kommentariya yozinglar. U maktab direktorining orqasidan men o'tgan yili video chiqarganman. O'sha muammoni o'rganish maqsadida mendan oldin 2-3 ta jurnalist blogerlar borgan, kamerasini urib sindirgan bu direktor. Kamerasini urib sindirgan. Keyin men borganimda ham menga ham har xil atakalar bo'ldi, yemadi, o'xshamadi. Men lichni savol berganim yo'q, lichni gap gapirganim yo'q. Lichni bir narsa qilgan joyim yo'q. Prosto mana murojaatni o'rganish maqsadida men keldim dedim. Yo, menga o'tmadi, bu xunarlari o'tmadi. Men mana maktabning direktorlarini men sudrab olib kelganim yo'q hechqaysini. Hechqaysini bo'yniga surtmagan sudrab kelganim yo'q. Endi men ko'zim uchib borib o'tgan yili men syomka qilgan joyim yo'q. To'g'risini aytaman. Men shu paytgacha, alhamdulillah, xudoga shukr, shu paytgacha birovni ko'tiga paxta qo'ymaganman. Men dars qo'ymayman. Endi mana men sizlarga tak, qani bu video. Mana tushunmagan odamlar uchun mana ko'ringlar mana buni. Men erimga ko'rsataman mana. Bir yil oldin. Mana bir yil oldin. Mana murojaat qilganimizda o'sha Dior 24 tahririyatini nimasini kamerasini monitorini sindirib oldi. Haydab chiqardi ularni, murojaat xulos o'rganishga yo'l qo'ymadi. Mana ko'ringlar direktor, mana direktor. Mana kamerasini sindiryapti Dior 24 da. Sabr qilganman. Men bilan gapirayotganlar hammasi o'qituvchilar. Kelmayin deb, yoki yomon gapga sen kelmayin deb javob qaytarmaganman. Murojaatimni ko'rib chiqish o'rniga shantaj qilma deb meni o'zimni aybdor qildilar. Kelishdi, lekin har ota-onalar norozilik bildirdi. Kerak emas bizga bunday rahbar. Kerak emas. Umuman
Ben kim bilemem? Mukafatlı mı? Ne çilli oktuğu gibi yaptı. Kim bilemem söyle? Toskenya dedi 2,5 milyon oylik. Bir kişiye yetmeyi deyip resim maskara kılsak. 2,5 milyon. Ama 100 milyon falan. Tuğru işledim ki. Uylamadım ki. Allah'tan soradım ki. Biliyorsunuz ki beni kalkıp tıklaganda o ayet yaptı ki. Ben tıklagan mısın bugün? Süt beni özüm. Kanun beni özüm. Hukuk ben. Bak bu ne kadarlık edin. Prezidentin yanı kızına baktım ben. Tuğru kapsın bu kapsın hayacana bozduk ki. Ben arkamda tanke bulsa kapırsın gerek hakikati. Tanke bulsa kapırmasın gerek. Sizlerden mi? Bir yerde bu mana hozir gibi sizlar ko'rgan nimalar o'sha 28-chi maktabni o'qituvchilari bo'ladi. Mana shu o'qituvchilari mani chaqirib o'sha yerda gaplashganmiz. Gaplashganmiz. Oldin videoni tag etdinglar. Undan tashqari yana video chiqdi. Mana boshlab shunchalik oyoq tirab o'tiribdi. Bitta shu maktabga qo'ymaymiz deyapti. Bizni maktabimiz bolxona. Hech qanday bizga kerakmasin deb. Xalqni bolasini o'qitib oylik olyapti o'shular. Lekin maktab direktori mana rayona müdürü Nazira opa Abreva 161 millionga sotilgan bu. Lekin xalq yig'ilib turibdi buning uchun. Qani xalqni gapini eshitayapsizki, buni hammasi norozi-ku unda xalqimiz. Shu hokimmi, rayona müdürümü, qaysi yo'l javob beradilar? Katta xolamdiki dog'animi, ba'zi bir kommentariyachilar, ba'zi bir yozayotgan mani xoromdan xoromga solib, ota-onam qomat so'ketgan tvarlar. Ben elhamdülillah Allah'a şükür şu payet geçemem bırakıp hakta koyuyan emezmem. Prokuror boladı mı? Sudu boladı mı? Kim buluşuna katli nazar? Benim kolumda çünkü fakt var. Bende ağızda haberleri var direktirdiğim ilini. Ben bitti cayma cayma koyup gitmedim. Burası adamla düşünce buluş maksadı da ama aldığım gibi müracaatlarda koyuyan edim. O beçerele Toshkentga keladi ketadi. Mana yerda bitta korona bilan oblananı boshlig'i bular bu opada muttaham. Sabab ancha joyni sotgan, ancha narsa ish qilgan, boshqa qilgan. Bo'shatilmaydi. Bo'shatsa olib borib seni qoqaman deyapti. Seni qoqaman. Mana sotgan yerlarim, sotgan joylarim, mana berilgan pullarga hammasiga senlar sheriksan. Senlar muttahamsan men bilan qo'shilib. Agar yo'q, men ishdan bo'shaydigan bo'lsam, senlar ham ketasan deb gapirdi. Lekin shu kecha ketishdan paloncha o'yla dedi. O'sha bekorga aytgani, o'sha oblanani aytdi u. Şunda Facebook'a kirsam hakim yaman anı apı apbaq. Ya avtobus adam bağır, Toshkentga bağır müracaat kıldı, brantasını iştimadı. Bu yana nama kıldı, oblanaga kaytıp geldi, koronaga kaytıp geldi, yana uzunu halaga kaytarıp koydu. Ya bu galatamasın mı naka komentari yazış başa kılış, o zaman irtalapta uykumda haram kılıp başa kılıp, bu naka nasıl lakıp. Bana, ben erinmeyim, kursatamam, minutum kitsi kitsi, vaxtımam kitsi kitsi, bana müracaatı iştiler hazır. Bana müracaatı iştiler. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Miromonov. Mana, yaxshilab e'tibor qilinglar, mana 1 yil oldin, 1 yil oldin murojaat qilyapti bular, 1 yil oldin. Yaxshilab ko'ringlar. Nig'matilla Yo'ldoshev. Mana, bizning murojaatimiz biz Surxondaryo viloyati Sarasoy tumanidagi 28-chi umumta'lim maktabining bir guruh jabrdiydi o'qituvchilarimiz. Mana, jabr ko'rganimizning asosiy sababchisi maktabimizning sobiq direktori Tursun va Umida Abduhalimovna hisoblanadi. U kishi bir necha yillar davomida malakali o'qituvchilar va mutaxassislarga jabr ko'rsatib, 2018-yildan buyon bir qator malakali o'qituvchilarimizni ishdan haydadi. Tajribali o'qituvchilarimizni, masalan, Sattorova Mavluda opa, Hasanov Abduvoz aka, Kenjayev Farhod, Rahmon va Misqol opa sanash juda ham ko'p, bular ko'pchilikni ishdan chetlashtirdi. Asosiy sababi maktab sobiq maktab direktorining talab qilgan naqd pul ko'rinishidagi xarajatlarini bermaganligi asosiy sababi. Biz ham o'shalarning jumlasiga tushib qoldik. Shu xarajat talab qilganligi uchun o'z vaqtida berolmaganligimiz sababli biz bilan o'cha kishi oldida bizani ishdan darslarimizni olib qo'ydi. Keyin oliy ma'lumotli birinchi toifali o'qituvchi bo'lishimga qaramasdan meni 4 soat dars bilan ta'minladi. Boshqa o'qituvchilarni ham 1 soat, 2 soat, 4 soat dars bilan ta'minladi. Vaholanki birinchi toifali o'qituvchi 3ta vazirlikni 32-71 sonli qo'shma qaroriga ko'ra 4 soat, 25 soat dars bilan ta'minlanish kerak. Lekin bu qarorga zid ravishda o'sha o'qituvchilarni dars bilan ta'minlashdan bosh tortib, qonun buzilishlariga yo'l qo'ydi.
91 yılda mavcu mektep kurulgen, yangi mektep. Bana, halk, otaneler mi? Mektepte ne su var, ne kram, bu... Bana, yani kayıtta kuruyla bana bunu. Hazır, bana birinci yılda yapıdan başlayıp şunu çalıp ayaklarına tuttu, bir de şey mektepte kuymayımız diye. Bizim mektepimiz Volkan'a, hiç kanda bizge kiresim tuttu. Halkta bolaşını okutup aylık olayıp konuşulup, lakin mektep biriktir buna reyna müdürü. Nazir Apo Abreva 161 milyonga sotilgan bu. Nega xalq yig'ilib turibdi buning uchun? Qani, xalqni gapini eshitayapsizki, buni hammasi norozi-ku unda xalqimiz. Shu hokimmi, rayona mudirimi? Qaysi yo'l javob beradilar? Ko'ryapsizlarmi? O'sha murojaatdan keyin, o'sha holatdan keyin hokimga yetib boryapti bu narsalar hammasi. Internetda polni zvezda ham internet hamma joyda tanilib bo'lding dedi. Yani men nima qildim deyapti. Men nima qildim deyapti. Bizada har bitta gapini, har bitta yegan rasxotiyu, boshqasiyu, uyusiyu, buyusiyu bir joyini ochib yoradigan bizada faktlarimiz bor. O'shaning uchun agar maktabda direktorni mana bu trollari bo'ladigan bo'lsa, men bilan hazillashmay. Men bilan hazillashmay. Boshqa faktlaringiz ham bor bizda. O'sha gapi o'tmagandan keyin, boshqa o'tmagandan keyin oxir oqibat hokimni o'zi dotlavordida, o'zi sher turgan joyidan olib tashladi. Oldin o'rganinglar masalani, nima gapligini. Men Alloh hazam birontaga paxta qo'ymaganman. Birontaga paxta qo'ymaganman. Men Allohdan qo'rqaman. Hech kimga men paxta qo'yganim yo'q. Mana shu xalqni murojaatini olib chiqqanman. Hey, 28 Sarasiyodan kim bor? Mana tilinglar bo'lsa gapiringlar, Surxondaryodan Sarasiyodan kim bor janjalda? Kim bor mana Sarasiyodan bormi 28-chi maktab atrofi bormi? Ota-onalarni maktabni direktorini olishiga qarshi bo'lib yopirilib borgan nechi yuzta ota-ona borgan, bormisizlar? 28-chi maktabni atrofida turadigan kimdir bormi? Ben uçturmayayım mı şu narsanı? 300-400 adam var ya.